3/8 darsdan tez va oson ro'yxatdan o'tish. Ro'yxatdan o'tishga kiramiz. Bir bosib o'tamiz. Bu yerga bonusni kazino gamimizni tanlab, bu joyga promokod kiritamiz. Katta harflar bilan VIB 555. Mana uchalasini bitta qilib, ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz. Bu yerdan kapchani to'g'rilab doirani ichiga qo'yib yuborsak, kapchadan o'tamiz. Bizga login bilan parol beradi. Buni screenshot qilib olib qo'yamiz. Keyingisi tugmasini bosamiz. Sirasi akkauntimizga olib o'tadi. Xo'sh, hisob to'ldirishga olib o'tyapti. Mana nazatni bosamiz. Hisob to'ldirishdan oldin birinchi mana bu yerda shaxsiy ma'lumotlar degan joy turibdi. O'shanga bosamiz. Bu yerdan qalamcha bor. Bu yerda pasportdagi ma'lumotlarimizni to'ldirib chiqamiz. Ism, familiya barchasini to'g'ri kiritib saqlashni bossangiz ma'lumotlaringiz saqlanadi. Keyin bemalol pul chiqarishingiz mumkin. Hisob to'ldirishga o'tamiz mana bu joydan. Hisob to'ldirish, pul chiqarish bo'limi mavjud. Bemalol hisob to'ldirib pul chiqarishingiz mumkin.